Opa shunday insonki, onangni izdoshi. Onangdan keyin senga ona bo'ladigan inson. U boshqa xonadonda, boshqa sendan uzoq joyda turib sen haqingda qayg'uradi. Senga zirapcha kirsa, tikon kirsa, uni yuragiga sanchiladi. Qiyomatda ham o'zini savobini berishga tayyor turadigan insonlar opangiz bilan singlingiz ekan. Opa, boringga shukr, boringdan aylanay. Men oqibatsiz ukangni kechirgin. Eng yaqin insonim o'zingiz opa. Otam-u onamdan keyin men uchun eng yaqin insonim o'zingiz opa. Eng yaqin insonim o'zingiz opa.